Yo, barchaga salom bilan sizlar bilan Shobdil Hozirki bugungi videoda biza, ya'ni maktab serialini olamiz. Sizlarga ham qiziq bo'lsa, videoni boshlashdan oldin kanalga like bo'lib obuna bo'lib qo'yinglar va 70 ta bo'lishimiz kerak, keyin 100 ta bo'lishimiz kerak. O'shandan keyin yana videolar zo'r video, zo'r videolar chiqishni boshlaydi. Xo'p, endi biz videoni boshlaymiz. Videoga ko'rishdan, videoni boshlashdan oldin kanalga like bo'lib obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, bugun 4 dars bo'ladi. Men ungacha ketdim. Tezroq, tezroq. Aytgancha, ana eshikka nima bo'ldi? Sinib ketdim. Bu yoqga eshik, bu yoqga eshik qo'yish. Ustoz, Ha, nima bo'ldi? Qara, mana bu eshikni nima, kim sindirdi? Nima bo'ldi? Bu eshik sinmadi, bu eshik ishlamay qoldi. Shuning uchun sinib qoldi, shuning uchun yopib qoldi. Shuning uchun odamlar ustiga tushib ketmasin deb. Ha, bo'lmasa birinchi yo'q, bilan Ustoz, Ha, nima bo'ldi? Man o'tirardim, nima, kim o'tirardi bu yerda? Ha, o'zi uni chiqarib yubor, o'zi urib tashlab. Bo'pti. Bak, chiqaman. Ana, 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 o'tiramiz. Xo'p, menga qaramanglar, boringlar. Xo'p, Birinchi darsimiz matematika. Xo'p, bitta matematika darsimiz olamiz va kiramiz. Xo'p. Biz endi 70 qo'shib 20, bu javob nechi? 90, 90 bo'lmasa, biza hozir 70 qo'shib 20. Xo'p, endi esa barobar yozishimiz kerak. Qani barobarga? Adashdimi? Ha, mayli. Bo'lmasa, bu 90. Tirs, ustidagi bor. Tirs, ana. Endi Endi bitta misol ishlaymiz. Hozir sizlarga u misolni o'zim ko'rsatib beraman, xo'pmi? Bo'pti. Xo'p. Darsimizni ham qilib bo'ldik. Ana shu ko'rsatgan dars ko'rinmay qolibdi. Rosa ko'p ko'p sayt tushib qoldi. Endi esa biza ozgina yangi sayfaga bilan ozgina o'ynaymiz, ya'ni kompyuterda va o'shanda o'xshashni. Xo'p, o'ynaganimiz joyida o'chib turadi. Xo'p, mana shular o'ynab bo'ldi, endi uxlaymiz. Xo'p, uxlashdan oldin tezroq mana kitoblarimizni solib qo'yamiz, bo'ldi. Endi uxlaymiz. Xo'p, biz ertalab turib oldik. Endi biz o'zimiz ishimiz bor. Ertalab o'zimiz ishimiz bor, xullas, mana bunaqa chopishimiz kerak. Но, vaqtim отдых ga maktabga. Shuning biz hozircha bularni qilamiz va merga beramiz. Xo'p. Xo'p, endi merga hammasini beraman. Mer o'zi ko'chada yurgan ekan. Mer, Ha, men senga urib yubordim. Ha. Qara. Meni yig'ib kelgan narsalarim ol. Xullas, kimdir yechib mashinamdan olibdi, dekoratorni. Ha, bo'pti. Lekin u berib ketuvdi menga, bo'pti, o'zib ketib. Ha, berib ketdim. Ha, bo'lmasa berib ketgan bo'lsa, man yana oyligim merdan, mer xullas shuni aytadi. Xo'p, bo'lmasa ko'chaga ozgina qo'yib ozgina yana to'lmadim hali. Bitta oltin olma yeylik. Pulim bor deb pulni xullas mana. Ana endi esa ko'chaga chiqsak ham bo'ldi. Nima qon? Yo'q, meni qonni. Meni qon. Lekin Ha, nima bo'ldi? Bitta nima bo'ldi kechqurun, nima bo'ldi? Lekin kechqurun obuna emas eshituvdim, ya'ni qanaqadir bangillayotgan ovozlar, keyin esa baqirish ovozlar. Mana shu yerdan tepasidan kelgan edi lekin obunachilar. Nima qon bu bunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. Ya'ni men bilmadim, lekin shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. Kimdir odam orqasidan yugurib ketgan. Yugurib ketgan, lekin buni pastga mana bundoq, ya'ni man ololmay qoldim, shuning uchun menga ta'sir qilmaydi, lekin kimdir qon to'kilganda unash, lekin olib ketgan, qayergadir qarab olib ketgan. Ну, bizning manga farqi yo'q, но politsiya ular lekin qishloqda internet ishlamaydi. Shuning uchun nima qilamiz? Internet ishlamasa bormaymiz. Xo'p, man hozir bor edimki, hozir o'sha topib olsam, lekin kalta yediraman bilan shular qayerdaligini bilmayman, chunki o'sha qayerdaligini bilmayman, xullas. O'shaning uchun давайте o'zicha, lekin qishloqda зычель bo'ladi, yo'q, житель bo'ladi. O'yinchidan boshqa qishloqda o'yinchi yo'q, boshqa bitta man o'yinchiman. Xo'p, qani bu yerda nima bo'lsa, bu yerda lekin ish oldin bitta odam yashardi shu yerda, ya'ni odam emas, qishloq. Va pullari bor ekan, hozir buni merga aytamiz. Mer, mer, mer. Tezroq bu narsalarni merga berishimiz kerak. Obsidian nima qiladi bunda yana? Obsidianda, obsidian nima qiladi? O'zi shunaqa yozib qo'yibdi. Chunki u hozir u qarzlarga kirgan. Но yarmi yo'q. Buning uchun kamida 9-8 ta anaqa bo'lishi kerak. Xo'p. Tezroq mer qani, mer qani, mer, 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 mer. Mer qani, ye bobur. Mer qani, mer? Tushunmadim, mer qani? Hozirgina shu yerda edi-ku. Ko'p qishloqlar ham shu yerda edi. Man qishloq qani, qishloqdan mana bitta qishloqni ko'rdim. Xonta yana ikkita. Men qani, mana bitta ko'p qishloqlar bor edi-ku hozir. Mana bu огород ga qarab qo'yaylik, biza faqat ishlatmaymiz. Bitta bu yerda chiqish yo'lini qilib qo'yamiz, bo'ldi. Bu yerga o'zim hozir qarayapman. Ishlamaydi. Qishloqlar. Ya bor yana bu yerga boqamanmi? Bor, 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 bor. Bor, bor, bor. Bor bu maniki. Mana bu mana yopilma ishlayapti, bor. Bo'ldi. Ana bo'ldi. Bu mani ishim shu menga berishdi. Ana hozir bermayman. Xo'p, endi qarasa bo'ladi, faqat aytaman. Shirin, shunaqa shirin sabzili ekan bu. Картошка, картошка, картошка. Bu nima edi? Bu qanaqasi? Sabzi bo'ladi, bu yerga sabzi ekamiz. Xullas, bu yerga sabzi ekamiz. Bitirganimizdan keyin ishlarimni nima edi? Obsidian. Man qoladi. Men qayergadir ketdim, ketmayman, lekin menda farqi yo'q. Bu yerga bo'lmasa sabzi ekamiz, sabzi, sabzi. Ko'p sabzi ekveramiz. Endi bitta bunaqadan ekamiz. Agar yetmay qolsa, yoniga sabzili ekveramiz. Nima sabzili ekamiz. Endi bu yerga yek, shunaqa ham odam bo'ladi. Qo'yib tashlashini, buni yeb qo'yib tashlashini. Olamiz bu yerdan. Ko'p boramiz. Yo'q, yo'q, qo'yib tashlabdi. Taxta qayerdan keldi? Tezroq, tezroq, tezroq. O'zim ishlayman, chunki bo'ldi. Bu maniki bugundan boshlab bozordan sotib olaman. Buni egasi yo'q, shuning uchun. Buni egasi yo'q. Kichkina uylarning egasi bor, kichkina yo'q. Bila bu yigit bu ko'p. Ko'p sabzlardan ikkitasini. Bizda parkur qilamiz, shuning uchun bizning boyimiz yetadi. Tezroq, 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 tezroq. Tezroq, tezroq, tezroq. Ne, Artefakt videosida ko'rgan bo'lsangiz kerak, qishloq bormi? Qishloq ham boyib, chunki o'yinda skinlarni almashtiradigan qishloq boshqa bitta. Bu endi biz planimiz qo'yib, bu sabzilarimiz o'zimizda qoladi. Tezroq, tezroq uyimizga qo'yib, issiq non yasab olamiz. Hali versak qaniydi? Versak olib turaman lekin. Versak mana bu yerda bor shekilli. Boshidagi darslar turibdi. Hozir versak kerakda, versakdan to'xtab, non yasab oldim. Tezroq, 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 tezroq. Bitta yasab olsak, mana bunaqa yashash uchun bizga kerak. Xo'p, bo'pti, hozir yashaymiz. Yashamasam bo'lmaydi. Qon oyog'imni bosaveraman, qon olaylik, ye. Baribir yo'q. Qon bo'lsa agar quvonchilisi bor. Qon o'sha narsani bitta ko'rdim, birinchi video tutib. Bu tezroq yugurishim kerak. Xo'p, eng kuchli tezligimni hozir shu 1, 2, 3, shapaloq. Yani oldingi videoda ko'rgan bo'lsanglar kerak, shapaloq kuchli, shapaloq qildim. 1, 2, 3, shapaloq. Bitta tepaga chiqqan bo'ladi. Tezroq birinchi uxlab olaylik. Uxlagani turdik, tezroq endi biza versak yasab, ya'ni o'zimizni sho'rva, ya'ni issiq sho'rvani biz yashashni boshlaymiz. To'xtanglar, mana bunaqa yasab yana qila olaman. Istanbul shahabush. Yo'q, yetmas ekan. Qarang, sho'rvamizni qarang. Men buni olib qo'yaman, ya'ni maktabdan kelishimga. Xo'p, obunachilar, bugungi videomiz ham tugadi. Sizlar bilan Abdunozirki bo'ldim. Xayr, to'xtanglar, xayr deyishdan oldin biz nima yasaymiz? Endi keyin paxa yasaymiz. Endi tezroq bundoq qilib suv bilan tepaga chiq, obunachilar. Xo'p, obunachilar, chiqaman hozircha. Ittarot to'xtaganman, tepaga chiqolmay, chunki anaqa emas. Tez chiq, chiq, chiq. Kavla, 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 kavla. U ana endi buni olib obunachilar hali yasab yo'q. Ya. Ana, bugun videomiz. Sizlar bilan Abdunozirki bo'ldim. Xayr.